Iltimos, sizlardan yordam beringlar. Bir boshga bir o'lim. Qachon kelsa bismillahirrohmanirrohim. O'lishdan qo'rqmaysiz ekan u. Assalomu alaykum aziz birodarlar. Bu videoni oxirigacha ko'rib, ko'pchilikka tarqatib beringlar. Hammamizni boshimizga kelishi mumkin bu narsa. Hozir mana bu yerda bir onaxon juda og'ir kasal ekan. Hozir kirib o'zinglar ko'rasizlar. Kel. Mana onaxonimizni ko'ryapsizlar. Mana kislorodniy apparatlarni ko'ryapsizlar, jigarlar. Bu holatda hech kimni boshiga solmasin. Hammamizni ham onamiz bor. O'zingizlarni onanglarni shu onamiz o'rniga predstavить qilib ko'ringlar, qo'yib ko'ringlar, chidolmaysizlar. Mana apparatlar ham hattoki bu yerda arendaga berilibdi. Kuniga pul yozyapti. Bu xolajonimizni aytishi bo'yicha bu uyda kvartirant bo'lib o'tirishar ekan. Qaranglar birodarlar, qanaqa zamonlarga kelib qoldik. Hammamiz bolalarimizga hali pax-pax po'riqqa pul beramiz. Ana shu po'riqqa pul berishni o'rniga 5-10 so'mdan 2-3 ta bolalar to'planib turib shunaqa og'ir yotgan onalarga yoki ehson qiladigan joylarga ehson qilib qo'ysak, o'zimizga ham yaxshi bo'ladi, oxiratimizga ham yaxshi bo'ladi. Bu xolajonim 5-6 yildan beri shu holatda ekan. Bir yil oxiri iloji yo'qligidan mana bizni chaqirdi. Bolalarim, ilojim yo'qligidan sizlarni chaqiryapman. Iltimos kelinglar. Hech narsaga pulim qolmadi. Hattoki manonga quygani dorisiga ham pulim qolmadi deb iltimos qildi xolajonimiz. Hozir xolajonimizni serios pechin bor ekan bu yerda. Pochkasi, jigari, yuragi, akalar, revmatizm, saxri bor ekan. Ko'ryapsizlarmi akalar? Hamma yo'q bitta ekan. Men qonini hozir men ochib ko'rsata olmayapman. Mashergacha chiqyapti. Mana men to'sib qoldim. Mashergacha, mana mashergacha qorin. Akalar, birodarlar, sizlardan iltimos bu videoni ko'pchilikka tarqatib beringlar. Juda ko'pchilik ko'rsin, iltimos sizlardan. Assalomu alaykum. Aziz birodarlar. Olti yildan beri men kasal bilan ovoraman. Oldin birovdan yordam so'ramay davolanib yurdim. Servetli astmam bor edi. 6 oyga ham yetolmasdim, komaga tushib qolardim. Lecheniya qildirishardi. Endi bolalarimni dadasi bugun mana 2 yil bo'ldi, o'tib qoldi. O'tgandan beri bir yo'li qiyin ahvolda bo'lib qoldik. Vaqt kelsa kvartiraga pul bergani qiynalib, biz kislorodniga dori ham qo'shgani ilojimiz bo'lmay qoldi. Qarzga kirib ketdikki, undan foydasi bo'lgan. Sahra bo'lib qoldim, revmatizm ham, jigarim. Sizlardan iltimos, yordam beringlar. Yordam so'ramay desam, kvartirada o'tiraman. Hindiston yoki Turkiya deyapti. Jigarlar, Turkiyaga borgani eng kamida 20 ming dollar ketadi. Jigarlarim, 20 ming dollar. Ko'pchilikka hech qanchadan emas, 20 ming dollar. Hammamiz 5 so'mdan, 10 so'mdan tashlasak ham aholi, Qirg'izistonda aholi juda ko'p biz. Iltimos sizlardan 5 so'mmi, 10 so'mmi, 20 so'mmi jo'ralar bilan bitta oshni pulini tashlab qo'ysalar hamchi shu xolajonimni dorilariga yetib qolar ekan. Mana birodarlar, o'zinglar eshitdinglar xolamni ahvolini. Juda og'ir ahvolda. Aziz jigarlar, iltimos sizlardan ko'pchilikka tarqatib beringlar. Juda qiyin ahvolda, juda ham qiyin. Ba'zi birovlarimiz uyimizda maza qilib o'tiribmiz, issiqqina ko'miriga ham puli yo'q ekan. Ko'mirga, hattoki ko'mirga. Akalar, jigarlar, sizlardan iltimos. O'zinglar kelib bir qator ko'ringlar. Telefon nomerlarini qoldiramiz, embaklarini qoldiramiz. O'zinglar kelib ko'ringlar. Farzandlari bor ekan, yoshi katta bitta opamiz, keyin o'g'illari bor ekan, o'g'illarini ham oyog'i og'riydi ekan. Eplab-seplab taksi qilib, birovning mashinasida pul topib kelar ekan. U bolani ham bo'ynida anchalik qarzi bor ekan. Opamiz 5-600 so'mdan jaynamoz tikar ekan. Opalar, bu narsani eshitish juda og'ir. Iltimos sizlardan ko'pchilikka tarqatib beringlar, yana bir marta qaytarib aytyapman. Hozir sizlarga M-banklarini aytaman. Bemalol ana shu M-bankiga telefon qilib ko'rib ketamiz desalar ham bo'laveradi. Hozir birinchi men sizlarga kompanyonini aytaman, akalar. 0755 bilan 04 11 18 ekan. Yana qaytaraman, 0755 bilan 04 11 88. Bu kompanyoni Rossiyalardan yedinsa qilib sotsalar bo'laveradi. Keyin hozir M bankini aytaman. 0222 bilan 04 11 88. Yana qaytara aytaraman. 0222 bilan 04 11 88. Bu ham M bank ekan. Bemalol solsanglar bo'ladi. 1 so'mmi, 2 so'mmi, 5 so'mmi akalar, iloji boricha solib beringlar. O'zinglar ahvolni ko'ryapsizlar. Juda qiyin ahvolda, iltimos sizlardan aziz jigarlarim, onamiz o'rniga qo'yib ko'raylik. Onamizni jigarlar, hammanglardan Alloh rozi bo'lsin. Iloyim hamisha sog' bo'linglar. Birni bersanglar mingni beradi Xudoyim.